O'zbekiston Respublikasi mudofaasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkiloti Toshkent viloyati kengashining Chirchiq shahrida joylashgan texnik va amaliy sport turlari markazida yozgi biatlon bo'yicha viloyat kubogi musobaqasi bo'lib o'tdi. Unda vatanparvar tashkiloti viloyat kengashi tasarrufidagi barcha o'quv muassasalarida faoliyat yuritayotgan sport seksiyalari va to'garaklarining sportchi yoshlari ishtirok etdi. Musobaqada 17-20 yoshdagi qizlar 2000 metr masofaga yugurish bo'yicha estafeta va pnevmatik quroldan o'q otish bo'yicha kuch sinashgan bo'lsa, 23 yoshdagi o'g'il bolalar 3000 metr masofaga yugurish bo'yicha estafeta va pnevmatik quroldan o'q otish bo'yicha bellashuvlarda o'zaro kurash olib bordilar. Musobaqa g'olib va sovrindorlariga diplom, medal va esdalik sovg'alari topshirildi.